Salom dostlar. Tema uyqu. Hayotimizning 3dan 1 qismi uyquga to'g'ri kelar ekan. Agar hisoblab ko'rsak, 24 soat bo'lsa, bir kunda 7 soat, 7-8 soat uyqu bo'lsa, demak 3dan 1 qismi. Bu juda ham to'g'ri. Agar kuniga vaqtida bir vaqtda uxlasak, odamda refleks paydo bo'ladi. O'sha payt uyqu chaqiradi. O'sha paytda chalg'imay uxlash kerak. 1 milliondan uyqu ketadi. Hammamiz bilamiz, kechki kofe hech kim ichmaydi. Uyquni qochiradi. Lekin qatiqni ichish kerak. Qatiq uyqu chaqirar ekan. Buni sinab ko'rmadim, lekin men ham o'qib o'rganganman. O'ta charchoq bo'lsa ham odamda uyqu kelmaydi. Keyin miyani charchatib yubormaslik kerak do'stlar. Aqli mehnatni ko'p qilmaslik kerak kechki payt. Miya charchasa uyqu kelmaydi. Jismoniy mehnat bo'lsa, albatta uyqingiz juda ham tez keladi. Agar stress, depress holatlarda bo'lsa, odam umuman uxlamaydi. Unda doktorga murojaat qilish kerak. Doktor sizga uyqu dorisini yozib beradi. Bundaqa paytda odam hech qachon uyqu kelmaydi. O'sha doktorning yozib bergan uyqu dorisini albatta iching. Agar depress stress holatlarda qancha uyqu bo'lsa, shuncha tez tuzalishga moyillik bo'ladi. Dorilarni ichib uxlash kerak.